Sekin yur, sekin yur, suv chachiratma, sekin yur. Bo'ldi, давай, бегом. Rais bor, rais bor. Men velosipedimni o'g'irlab ketishdi, yordam bering. Og'zingni sepib chiqib ketadi. Sekin tushunarli qilib gapir, nima bo'ldi? Velosipedimni kimdir o'g'irlab ketibdi, o'shanga topib bering, yordam bering. Bo'ldi, topib beraman. Kim o'g'irlaganini aytaman. Faqat magazinga borasan, bitta gazak семечка olib kelsang aytaman. Ha, bo'ldi, olib kelsang aytasiz. Bor, aytaman deyapman. Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Mana rais bor. Ya, gazak семечка si mazada bu, maza qilib chaqasan qo'yag'i. Sen hozir ehson qilding, bildingmi? Qanday? Sen sotib olgan gazak семечка sining daromadidan 1%ini saratonga chalingan bolalarga ajratyapti. Mayli, gazakni mana olib keldim. Kim o'g'irlaganini ayting. Bo'ldi, aytaman. Sen menga gazak olib kelding, men senga aytaman. Seni velosipedingni insofsiz, iflos birovni haqqidan qo'rqmaydigan bola o'g'irlagan. Rais boy, yoshligingizda sirkda ishlagan ekansiz. Birorta fokus ko'rsata olasizmi? Albatta, bitta fokus ko'rsatib bera olaman. 3 gacha sanasangiz sizni yo'q qilib qo'ya olaman. Yo'q. Ha. 1 2 3. Ey, qani siz? Ey, hazillashmanglar. Qani siz? Hey, hey. Keyingi fokusimiz barmoqni yo'q qilib qo'yish fokusi. Mana barmog'im. Hop, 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 hop. Uxti.